assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar Sikl operatorlarini tushuntirishda e, e, <coughs> davom etamiz va quyidagi sikl operatorini keyingisini tushuntirib o'tamiz bu e, do while operatori e, ya'ni tushuntiradigan e, bo'lsam sharti keyin bajariluvchi takrorlanish operatorini sizlarga ushbu darsimizda tushuntirib o'tamiz bu operatorni ko'rinishi quyidagicha avval do deb yoziladi va blok bajarilgandan so'ng esa vile deb uni sharti yozib qo'yiladi bu holatda nima sodir bo'ladi bu holatda bizni bergan buyrug'imiz avval bajariladi va bajarib bo'lingandan so'ng shart tekshiriladi buni bitta kamchiligi shartimiz noto'g'ri bo'lgan holatda ham e, nimani siklni bir marta bajarib qo'yishi mumkin bo'ladi quyidagi e, <coughs> misolni ko'raylik ya'ni kiritilgan songacha bo'lgan sonlarni yig'indisini hisoblash dasturini sizlarga duwal orqali tushuntirib e, o'taman skaner kirit deb turib bitta obyekt yaratib olaman New. Iı, scanner. turib suustem nuqta in deb turib mana bitta yangi obyekt yaratib olyapman va <coughs> kiritilgan son ya'ni int tipida bitta i degan o'zgaruvchi olaman va kiritilgan son uchun n degan o'zgaruvchi olib olaman im teng bo'lsin nolga deb turib uni aniqlashtirib qo'yamiz va endi kiritamiz birinchi system ot printlan deb turib ya'ni e, sot deb turib kiriting sonni kiriting deb yozamiz sonni kiriting deba yozuvni chiqarib olaman va n teng bo'lsin kirit nuqta next int biz int tipi bilan ishlayapmiz shuning uchun int tipida mana n sonini kiritib olyapmiz misolimiz shunday ediki kiritilgan songacha ya'ni noldan kiritilgan songacha bo'lgan sonlarni yig'indisini hisoblash dasturini tuzishligimiz kerak edi umumiy holatda jam ah, barchasini jamlab yurish uchun jami degan bitta o'zgaruvchi olaman ola va u yig'indini hisoblayotganligimiz uchun bu jami degan o'zgaruvchini qiymatini ham nol qilib aniqlashtirib qo'yaman va mana bu yerga yozaman jami degan nimamga qo'shaman va teng bo'lsin ini qiymatini qo'shib <coughs> ketaman va shartga quyidagicha yozishimiz kerak bo'ladi i kichik yoki teng n ya'ni bu holatda biz kiritilgan son va o'sha songacha bo'lgan barcha sonlarni yig'indisini hisoblab olishligimiz mumkin bo'ladi sstem chiqarish operatori natija deyman va unga plyus qo'shimcha ravishda jami degan o'zgaruvchimni qiymatini chiqarishligimiz mumkin bo'leradi ishlatamiz dasturimizni mana sonni kiriting deyapti de. demak 4 e, gacha bo'lgan sonlar litrgan <coughs> bo'lsak 4 e, gacha bo'lgan sonlarni chiqarib e, olishligimiz mumkin bo'ladi bu yerda hozir faqatgina son kirityapmiz son kirityapmiz chunki biz siklni qadamlari sonini berganimiz yo'q mana shu yerda nima jarayon sodir bo'layotganini ko'rib olamiz mana yapbiz, yani, üçün, e, yerke, i ni chiqarib qo'yatirgan bo'lsam siklni orasiga siklimiz cheksiz holatda bo'lib qolgan ya'ni unda i ni o'zgarishini berganimiz yo'q mana songa to'rt kirityapmiz faqat iimiz nol holatda turibdi xolos ya'ni dastur cheksiz bo'lib qolgan ni o'zgarishini bermaganmiz shuning uchun mana bu yerda stopni bosib to'xtatamiz va bu yerga i plyus plyus ya'ni ini qadamini bittaga oshirib qo'yamiz mana endi dasturimizi kamchiligini to'g'irlab olgan holatda uni ishlatamiz demak beshgacha bo'lgan sonlar yig'indisi natijasi o'n beshga teng bo'ladi yoki bo'lmasa o'ngacha bo'lgan sonlar yig'indisi 55 beshga teng qilib buni chiqarib berishligimiz mumkin bo'ladi Do while operatorini ko'riishi va uni ishlash tartibi xuddi mana shunday tartibda foydalanib ularni ishlatishingiz mumkin bo'ladi